bizning muammomiz, biz har qanday ishni bittada zabt qilgimiz keladi. Har qanday ishni, jismoniy ish bo'lsin, ruhiy bo'lsin, aqliy ish bo'lsin. Tasavvur qiling, siz sportsmen bir do'stingiz bilan o'tirdingiz kechqurun suhbatda. Sport haqida siz ancha sizga gapirdi. Siz ertalabdan men ham kross bilan shug'ullanaman dedingiz. Chunki inson insonga ta'sir qiladi. Modda moddaga ta'sir qiladi. Buni Yevropa ham isbotlab berdi. Buni alohida darslarda tushuntiraman qanaqasiga ekanligini. Ertalab turdingiz va 3 km yuraman dedingiz. Sinasiz. Kerak bo'lsa jarohat olasiz. 99.9% bu ishingiz davomli bo'lmaydi. Shuning uchun mana shu joyda 100ga 3 degan qoida bor. Bu nima degani? 100ga 3. Tasavvur qiling, 3 km yuraman dedingiz. O'shaning 3% ni oling. 3% qancha? Misol uchun 50 qadam yurishdir. Namozdan keyin 50 qadam yuring. Qachongacha? Toliqquningizcha, zerikkuningizcha yurasiz. 3 kunmi, 4 kunmi, 1 haftami? Ana undan keyin 100ga 6 qilasiz. 100ga 9 qilasiz. Mana shunaqasiga 100ga 100 chiqarasiz. Kitobda ham xuddi shundoq. Qancha insonlar aytadiki, kitob o'qiy olmayman deydi. Kim aytdi sizga kitobni bir kunda bir varoq o'qimoqlikni? Axir kitobni oching. Bir kunda 3 qator o'qing. Kulguli dedi. Albatta kulguli. Lekin hatto kulguli holat ham sizda yo'q. Sizda hatto kulguli holat ham yo'q. Lekin sizni holatingiz demak qahqahali holat ekanda. Tasavvur qiling. Aytamiz 3 qator qachongacha? Zerik kuningizcha. Ana undan keyin 5 qator, 10 qator bir bet ketib boradi. Tushuntira oldimmi? Mana shunday bo'lish kerak bo'ladi. Ana shunda insonni alohida vurdi, alohida vazifasi shakllanadi. Demak, 100ga 3 qoida iqtisodiy ishimizda, ijtimoiy ishlarimizda, ma'rifiy ishlarimizda, umuman har qanday ishlarimizda qo'llasak, aynan bu narsa tadrijiy ilohiy sunnat bo'ladi. Alloh taolo 16 yilda aroni harom qildi. Bittada qilsa qabul qilarmi? Qilardi. Lekin sahobalarning qalbigacha, nafsigacha singib ketish kerak edi va keyingi avlod mana shu sunnatga amal qilmoqligi kerak edi. Tushuntira oldimmi? Tushuntira oldimmi? Bir inson shuni ko'radi-da, bir inson tavba qiladi. Aroq ichmoqligidan. Lekin namozga kirmaydi. Aroqdan tavba qildimi? Bu yerdagi musulmonlar aytadiki, hali tavbasi tavba emas, chunki namozga kirmadi dedi. Yo'q. Aynan bu narsa xavorijlarning so'zi. Yo'q, tavba qildi deyiladi. Uning tavbasi hozirgi tavbasi juzlanadi va bu tavba harom ishidan bo'ladi. Ana undan keyin namoz o'qimaslik uchun tavba qiladi. Bu degani namoz o'qish boshlaydi. Tushuntira oldimmi? Demak, biz qadamma qadam tashlashimiz kerak bo'ladi. Salasa filmi'a deyiladi. 100ga 3 qoida degani. Marhamat, amal qilaylik. Inshaalloh samara bo'ladi.